bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim imom termiziy rahimaohi sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun o'ttiz birinchi may ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda jihod fazli kitobidan yigirma beshinchi bobga yetdik shahidning savobi haqida bir ming olti yuz oltmish birinchi hadis مقدام ابن معدي كريب رضي الله عنه دن. رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلر للشهيد عند الله ست خصال يغفر له في اول دفعه ويرى مقعده من الجنه ويجار من عذاب القبر ويامن من الفزع الاكبر ويوضع على راسه تاج الوقار الياقوته منها خير من الدنيا وما فيها ويزوج اثنتين وسبعين زوجه من الحور العين shahidni olloh huzurida oltita xislati bor uni birinchi zarbadayoq gunohlari kechiriladi va u jannatdan joyini ko'radi va qabr azobidan himoya beriladi va katta qo'rqinchdan omonda bo'ladi va uning tojiga uning boshiga viqor toji kiydiriladi undagi bir yaqut dunyo undagi barcha narsalardan yaxshidir va hurinlardan yetmish ikkita ayolga uylantiriladi va qarindoshlaridan yetmishtasiga shafoatchi qilinadi ushbu hadis hasan sahiy g'arib hadis shahid odamni mana shu hislatlari bor ekan birinchisi o'zi gunoh kechiriladi bir zarba yegandayoq keyin jannatdan joyini ko'rar ekan shu dunyodayoq hali bormasdan ya'ni mana shuning uchun ko'pincha shahidlar kulib o'ladi xursand bo'lib o'ladi va <gabr> qabr azobidan panohlanadi uzay. yani hisob kitob yo'q qabrda savol javob yo'q unga chunki shahidligi yetadi unga o'zi keyin o' zi shahidni nima uchun shahid deb nomlanadi ba'zi aytganki chunki maloala guvohlik beradi unga deyishgan shahida guvohlik berish dean ba'zi aytganki mana shu o'layotganda jannatdagi joyiga shohid bo'lgani uchun ya'ni ko'rgani uchun degan mana shu ma'nolardan o'zi unga ajrlari ham kelib chiqyapti joyini ko'ryapti shahid bo'lgandan qabr azobidan panohlanyapti va katta qo'rqinchdan omonda bo'ladi degani qiyomat dahshatidan va boshiga viqor toji kiydirilar ekan qiyomatda podshohdek keladi u viqor toji degani shu toj bo'ladi boshida undagi bitta yoqud dunyoondagi hamma narsadan yaxshi ekan endi tojni o'zini tasavvur qilavering keyin o'sha xuruinlardan yetmish ikkita ayolga uylantirilar ekan va shuning uchun ham ko'pincha ehtilom bo'lib qoladi jannatdagi joyini ko'rib xurayinlarni ko'rib shahodat bo'lgan paytidayoq keyin yetmishta qarindoshlariga shafoatchi qilinar ekan albatta musulmon qarindoshlariga endi endi hozir sanasak bu buerda de, oltitadan ko'payib ketdi birinchisi kechirilish gunohlar ikkinchisi jannatdagi joyni ko'rish uchinchisi qabr azobidan panohlanish to'rtinchisi qiyomatda omonlik beshinchisi tohvu buqor kiydirilishligi oltinchisi yetmish ikkita xurga uylantirilishi yettinchisi yetmishta qarindoshiga shafoatchi qilinishi hadisda yani işte nechta deyilgan oltita xislati bor deyilgan buni ulamolar aytishadiki qaysidir ikkitasi bitta aslida masalan qabr azobidan omonda bo'ladi va yana al akbar qiyomatdagi dahshatdan omonda bo'ladi degani o'sha ikkalasi bitta deydi bir biriga bog'liq narsalarku chunki u yoqda omonda bo'lgan bu yoqda ham omonda bo'ladi ya'ni qabrda omonda bo'lgan qiyomatda ham omonda bo'ladi shu qaysidir ikkitasi hukmi bittaligi uchun oltita hisoblangan deyshgan yoki ba'zilar gunoh kechiriladi degani bilan qabr azobidan omonda deganini yoki jannatdagi joyni ko'radi deganini bitta deydi chunki ikkalasi shu bir biriga bog'liq narsalar al muhim qaysidir ikkitasi bitta qilinadi o'shanda oltita bo'ladi endi yetmish ikkita ayol beriladi deganda buni ulamolar aytishganki eng kamida bu ko'plikni man qilmaydi bu hadisda yetmish ikkita degani

jannat ahlidan qaysiki bir kishi bo'lsin u dunyoga qaytish uni quvontirmas ekan faqat shahid bundan mustasno u chunki dunyoga qaytib hatto o'n marta o'ldirilsam alloh yo'lida der ekan u unga berilgan karomatlarni ko'rganligidan shbu hadis hasan sahih hadis demak narigi dunyoga jannatga yetgan odam hech qachon dunyoga qaytishni istamaydi u yoqdagi yaxshiligidan bu yoqdagi esdan chiqib ketadi hamma narsa hatto xotin bolalari ham esdan chiqib ketadi uy joylari hamma narsa esdan chiqib ketadi illo shahid bu yoqqa qaytishni ekan bu ham u nima uchun o'n marta yana o'ldirilish uchun unga berilgan karomatlarni ko'rganligidan shular ko'paysa deb o'ylaydida yana o'n marta qatl bo'lsam deydi bu hadis o'tgan darsda ham shahladik endi ulamolar aytishadiki chunki amallarni ichida jonni hatto sarflanadigan shahodatdan boshqa amal yo'q jihoddan boshqa deyishgan bironta amal yo'q jon sarflanadi uni yo'lida masalan bir amallar bor kuch sarflanadi bir amallar bor mol sarflanadi vaqt sarflanadi lekin jon <imitation> sarflanadigan bittayu bitta amal jihod va shahodat ana shuning uchun bunga berilayogan ajr ham katta bo'ladi yigirma oltinchi bob ribot turuvchining fazli buni ham aytdik ko'p musulmonlar bilan وإذا كان المسلمين يقومون برميل فإنه ليس مرابطاً حديث ساحل بن سعد رضي الله عنه دن. رسول الله صلى الله عليه وسلم رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها وما وضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما عليها ولا روحة يروحها العبد في سبيل الله أو لا خير من الدنيا وما عليها والله يقول بركن رباط ترش دنيا دن وعندك برش يخشى. va birlaringni jannatdagi bir qamchisining o'rni dunyodan va undagi barcha narsadan yaxshi va bir kishi olloh yo'lida bir tushdan keyin yoki bir tongdan keyin peshingacha yurgan vaqti dunyo undagi hamma narsadan yaxshi buni ham o'tgan darslarda sharhladik maqsad hozir bizga tegishli joyi hadisn mavzuga ham bog'liq joyi bir kun ribotda turish dunyodagi hamma narsadan yaxshi ekan ammo qamchining o'rni jannatdan yaxshi nima degani ertalab yurish kechqurun yurish nima degani buo'gan darslarda shahladik bir ming olti yuz oltmish beshinchi hadis hamda munkair aytadilar salmonul forisiy roziyallohu anhu shurayhbil ibn simt oldilaridan o'tdilar u kishi ribotda turgandi ya'ni u kishiga ham ashoblariga ham juda og'ir bo'lib ketgan ekan ribo turish qiynalib ketishgan bo'lganda ya'ni shunda salmon ularni shijoatlantirish uchun aytganlar ey ibn simt senga bir hadis aytib beraymi rasululloh sllohu alayhi vasallamdan eshitganman deganar aytingdar deyishdi kishi aytdilarki rasululloh salllohu alayhi vasallamdan eshitganman aytardilarolloh yo'lida bir kun ribotda turish bir oy ro'za va qiyomdan yaxshi bir rivoyatda afzal deb kelgan ekan va kim agar o'shanda o'lsa qabr fitnasidan omonda bo'ladi saqlanadi va unga amali qiyomatgacha o'stiriladi demak bir kun ribotda turish bir oy ro'za tutib kechalarini qoyim qilishdan yaxshi va afzal o'zi qilish qiyin bu ishni bir oy tinimsiz kechalarini qoyim qilib kunduzlarni soyim bo'lish ramazonda zo'rg'a qilamiz masalan ana shundan yaxshi ekan bir kun ribotda turish va kim agar o'shanda o'lsa ribotda qabr fitnasidan saqlanar ekan buni ham o'tdik va amali unga qiyomatgacha o'stirilar ekan ya'ni qiyomatgacha ribotda turgan deb yozilaveradi hbu hadis hasan hadis deydilar endi yana bir hadis bor bir kun olloh yo'lida ribot turish boshqa joylarda turgandan ming kunidan yaxshi deyilgan bu yerda hozir bir oy deb kelyapti qanday jamlaymiz buni desa amolar aytishadiki birinchidan ko'p rivoyat kam rivoyatga teskari emas avval bir oy deyilgan bo'lgan ekan endi ko'paytirildi ming oy deyiladi yoki ming kun yoki ribot turuvchini holatiga qarab o'ta xatarli joylarda tursa ribot va ribotda ixlos bilan tursa ming kun oddiyroq yaxshiroq qulay sharoitlarda tursa kamroq ajr bir oy shunga qarab odamga qarab ko'paytirib kamaytirib berilaveradi ajr har qanday rivoyatlarda ana shunaqa ajrlar ko'p kam har xil kelgan bo'lsa bu o'sha amal qiluvchilarni holatiga qarab deyiladi bir ming olti yuz oltmish oltichi hadis abu hurra roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar kim ollohga jihoddan bir asarsiz yo'liqsa u o'zida kamtik bo'lgan holida ollohga yo'liqibdi termiz aytadi bu hadis g'arib hadis muslim rivoyat qilgan ismoil rofiydan ismoil rofiy ba'zi ahli hadislar uni zaif degan men muhammaddan aytganini eshitdim buxoriydan yani bu ishonchli hadisi yaqin dedi ya'ni olishga yaqin demak bor olsa bo'ladi hadisni bir qancha yo'larda abu arroziyalu anhu nabiy solllohu alayhi asallam rivoyat qilgan ekanlar bu ma'noni quvvatlaydigan rivoyatlar bor shuning uchun ham sahih degan ba'zi a hasan degan olsa bo'ladi ma'nosini maqsad kim jihoddan biror asoratsiz ollohga yo'liqsa bir kamtik joyi bo'lib yo'liqar ekan jihoddan biror asorati yo'q bo'lib turib deganni ma'nosi hech jihod degan narsaga yaqin ham yo'lamaganda bir olloh yo'lida badani qiynalmagan bir joy yara bo'lmagan tilinmagan shilinmagan bir mol sarflamagan yoki bir amri maruf nahiy munkar qilib ozor chekmagan jihod bu ham xullas unga badaniga gard yuqmagan olloh yo'lida jihod yo'lida erkatoy bo'lib dunyoga kelib o'tib ketgan dunyodan ana shunaqa odam ollohga yo'liqqanda bir kamtik joyi bo'lib yo'liqarkan sulmas bo'lib yo'liqadi deyilyapti sulma asli devordagi teshikka aytiladi kovoy bu odam ham mana shu bir joyga teshik bo'lib yo'liqar ekan alloh taologa kamtik bo'lib endi yani, qarang bu jihodni inkor qilsa emas hali jihod bor deydi lekin hech qilmaydiy jihod qilmaydi jihodni maqtamaydi yoki jihod haqida gapirmaydi shu yo'lda ozor chekmaydi yani, endi jihod yo'q deb o'tsa ham bo'ladi ayting bir joyi bir g'ordek bo'lib o'yilib yotsa kerakda bu yoki o'zi umuman yo'q bo'ladi o'zi jahannamda bo'ladi jannatga kirmaydi jihodni yo'q deb inkor qilgan odam endi nima uchun teshikni rasululloh aytdilar chunki islomni bir binoga uni poydevori la ilahi ilalloh ustun namoz deyilgan eng yuqori cho'qqisi jihod deyilgan tasavvur qiling uyingizni shunaqa qilib hamma joyini yopgansizda lekin bir joyi teshilib yotibdi uy uy bo'lmaydi baribir uydan yerdan kirib keladi birov narsa tashlab ketadi odamlar poylaydi teshik uy uy emas yopish kerak deyiladi ana shunga o'xshab jihodi yo'q islom binosi bino emas teshik bino u hamma yoqqa ochiq bino bir ming olti yuz oltmish sakkizinchi hadis oltmish yettinchi hadis abu solih mavla usmon aytadilar men usmondan minbarda aytayotganlarini eshitdim katamtukum min sollallohu alayhi vasallam men sizlardan bir hadisni yashirib kelganman uni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgandim sizlar mendan tarqab ketishlinglarni yoqtirmaganimdan yashirib kelgandim so'ngra endi menga shuni sizlarga aytish xayolimga keldi har bir kishi endi o'zini xayoliga nima kelsa shuni ixtiyor qilaversin men rasululloh sollallohu alayhi vasallmni aytanlarini eshitgan edimolloh yo'lida bir kun ribot turish boshqa manzillarda turishdan ming kunidan yaxshi termiz aytdilar bu hadis hasan g'arib hadis ya'ni usmon roziyallohu anhu rasulullohdan mana shu hadisni eshitib lekin atrofidagilarga aytmay kelgan ekanlar nega odamlar hammasi ribotga qochib ketmasin deganlar fazlini eshitgandan keyin madina bo'shab qoladi bu ilmni yashirish emas avyot deyiladi an shuning uchun aytyaptilar tarqab ketasizlar deb qo'rqqanimdan aytmay kelganman endi aytaman nima qilsanglar qilaveringlar deyaptilar har bir kishi o'zi nimani ixtiyor qilsa qilaversin ini haligi go'rga olib ketib qolish bo'lmasligi uchun aytib qo'yaptilar bir kun olloh yo'lida ribotda turish boshqa joylarda turgandan ming kundan afzal deganlar mana yuqorida aytganimizdek bu yerda ming kun deb keldi yuqorida bir oy deyilgandiku buni aytdik jamlash qanaqaligini bir ming olti yuz oltmish sakkizinchi hadis ab roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vassallam shahid qatlni tiyganini birlaring chimdish tiyganini topgandan boshqa narsasini topmaydi ya'ni shahid odam qatl bo'lganlik tiyish azobini qatl bo'lganlik qiyinchiligini hech ham sezmaydi ekan yani. topmaydi deyaptilar illo qanday topadi hissi qanaqa his bo'ladi shahid bo'lishda birlaring chimdiganlik hissini qanday topasizlar ya'ni bir odam kelib bir chimdib oldi uyib oldi ya'ni endi yani shu bilan osmon uzilib yerga tushmaydiku hozir achiydi bo'ldi o'tib ketadi to'g'rimi ana shunday his bo'ladi bor yo'g'i shahid bo'lish buni o'zi odatiy holda bir joyingiz kesilib ketsa ham his qilasiz o'sha joyingiz bunday achishadi kesilgan joy xususan o'sha kesilgan payt payt'z sezmaysiz ham ayniqsa o'tkir bir narsa bilan kesilib ketsa pichoq shunga o'xshagan narsalar bilan sezmaysiz ham keyin turib turib ozroq achishadi bir daqiqa yani daqiqa o'tib ozgina achisish hissi bo'lib turadi yonib ya'ni yan. endi bu odatiy hollardagi ki, kesilgandagi bo'lsa shahidlik paytida olloh yordam beradi tasavvur qilvering bir joy shunday chim deganday bo'ladi kesilib ketganda bir bo'ynimi boshqa joymi boshqa og'riq topmaydi mana bu shahodatga insonlarni targ'ib qilish qo'rqmaslik uchun aytilgan endi to'g'ri masalan bir odam kesilib ketdida keyin qon oqib oqib kunlab yurib keyin o'ldi og'riydi albatta og'rimaydi deb bo'lmaydi bu odamni holatini ammo bu inshaalloh uni gunohlariga kafforat darajatlari ziyoda bo'lishiga sababchi bo'ladi hadis hasan sahih g'arib hadis keyin inson o'zi odatda ko'p qon ketganda bir joyi kesilib birdan hushni yo'qotadi masalan qo'ylarda ko'rasiz buni shunday bo'ynini kesgan zahotii o'zini tashlab yuboradi keyin jon chiqishda ozroq tipirchlaydi u o'zi miya holati o'zi o'chib bo'lgan bo'ladi unda ya'ni odam ham shundayda bunday qon kesilib bo'yn kesilib bir joydan qon chiqib ketganda odatda o'zi birdan hushini yo'qotadi odam keyin bunday qaraganda tipirchilash holati ko'rinsa agar u tabiiy nervlar deyiladiku ya'ni o'shalar harakatga kelayotgan bo'ladi tabiiy u refleksdek narsa bu ya'ni misol baliqlarda ko'rasiz kallasi uzib tashlangan bo'lsa ham ilonlar boshqa joyi qimirlab turaveradiku kalta kesaklar dumlari ham o'zi uzib tashlab ketgandan keyin qimirlab turaveradi his qilyapti degani emas bu ya'ni bunday qarashda dum dum bir narsani sezyapti degani emas nervlar qaltiraydi bir ming olti yuz oltmish to'qqizinchi hadis abu umamar roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarolloh azi jajalarga ikki qatra va ikki asardan suyuklik narsa yo'q ekan ammo ikki asar degani ammo ammo qatra degani birinchisi ollohdan qo'rqqandan ko'z yoshlari qatra oqishligi va olloh yo'lida qon qatra oqishligi ammo ikki asar bo'lsa alloh yo'lidagi asar va allohning farzlaridan bir farzi yo'ldagi asar ushbu hadis hasan g'arib hadis ya'ni allohga eng suyukli ikki tomchi va ikki iz bor ekan yani asar degani qatra degani tomchi degani asar degani iz degani ollohga eng suyukli ikki tomchi nima ekan qatra birinchisi ollohdan qo'rqqandan oqqan ko'z yoshi eng suyukli tomchi ikkinchisi olloh yo'lida oqayotgan qon tomchisi shahidni qoni yani ammo ikki eng suyukli iz ollohga birinchisi olloh yo'lidagi iz ya'ni jangga ketyapti bir inson jihodga ketyapti ki bosgan qadamlari eng ollohga suyukli izlar bular ikkinchisi ollohni farzlaridan bir farz yo'lidagi izlar namozga ketyapsiz jumaga masjidga ilmga boshqaga farzlarga hajga ketyapsiz masalan hammasi shunga kiradi endi bir nuqtaga e'tibor beraylik ko'z yoshi haqida gapirilganda min dumu ratunolloh yo'lidagi ollohdan qo'rqqandagi ko'z yoshlar ko'plik tarzda ko'z yoshlardan iborat bir qatra deyilyapti ko'plik tarzda keldimi ko'z yoshlar ammo qon haqida gapirilganda dam bitta qonni qatrasi deb gapirilyapti bitta birlik tarzida ko'plik tarzida emas nimaga yosh kuzioş haqida ko'z yoshlar qon haqida qonlar deyilmagan qon deyilyapti bitta buni sababidi aytishgan ekanki chunki qon oqizish ko'z yosh oqizishdan afzal va qiyin ko'z yosh ko'pi qonni bitta qatrasiga to'g'ri keladi garchi ko'z yosh birinchi zikr qilinayotgan bo'lsada lekin aslida haqiqatdan o'ylab qarang ollohdan qo'rqib yig'lash osonroqmi olloh yo'lida o'lish osonroqmi tabiiyki yig'lash osonroq hamma ham o'l olmayapti ko'pchilik yig'layapti lekin ana shuning uchun yig'lashni ko'pgina qil o'shanda oqizilgan qonni bittasiga to'g'ri keladi degandek ma'no bor bu yerda ko'z yosh ko'p qon kam degan yig'lovchilar ko'p qon beruvchilar kam shuning uchun yig'lash ko'plik tarzida qon berish esa birlik tarzida kelyapti keyin Allohning farzlaridan bir farzni asari deyildiku o'shanda birinchi ma'nosi aytdik bu yurib borish degani keyin Allohning farzlaridan bir farzni ta'siri deb tarjima qilsa ham bo'ladi ya'ni bir farzni qilaman deb o'sha sizga qilgan ta'siri ko'rinsa sizda o'sha ta'sir allohga suyuklik misol ro'za tutaman dedingiz, tutdingiz o'sha uchun oshqozoniz och qolib ichingizdan hid kelyapti ollohni farzlaridan bir farz yo'lidagi ta'sirku bu o'shandan kelib chiqayotgan natija ya'ni ana yani shu ham allohga suyukli bo'ladi shuning uchun ro'zadorni og'zidan chiqayotgan hid olloh nazdida misk hididanda de xushbo'y deyingan ilm talabi yo'lida tuproq kechish shihot yo'lida bular ham shu ta'sirdan kelib chiqayotgan narsalar ani endi mana shu yerda kitabul jihat tugadi desak yigirma uchinchi kitobga qarasak yana kitabjihat ekan yani. e'tibor qilaylik biz o'zi birinchi kitabusda jihod haqida gapirdik keyin fazoilul jihad keldi yana jihod haqida gapirdik endi kitab jiha kelyapti o'zimizni odamlar ba'zilar termiziy bobomizni bu kishini qabriga sig'inayotganlar u kishini ham jihodchi deydimi ularni merosini o'qib o'rganishimiz kerak deyayotganlar merosini o'qib o'rgansa mana shu joylarini nima qiladi ular tashlab ketadimi yoki jahd kuchanish deb tarjima qilib o'tib ketadimi nima deydi bu joylarga ana yani shuning uchun ham ularni haqiqiy merosini o'rgangan odam bu hozirgi bunaqangi odamlarda islomga asl nafrati borligini tushunadi u terrorchi deb aytayotgan siz sizgu bizga emas islomga asl nafrati bor ularni qo'ygan ayblovlari ular faxrlanayotgan ana shu ajdodlariga ham ayblov bo'lib qoladi aks holda yani rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan jihod haqidagi ki kitob deyaptilar birinchi bob shundan

yelka suyagini yoki bir lavh taxtani olib kelinglar dedilar keyin yozdilar mo'minlardan o'tirganlar barorora emas degan oyatni ya'ni jang qilganlar bilan barovar emas o'sha yerda amri ibn um maktum rasululloh orqalarida o'tirgandilar ya rasululloh menga ruxsat bormi dedilar jangga chiqmaslikka shunda g'oyru uidorar degan joyi tushdi oyatni uzrsiz bo'lib o'tirganlar degan joyi ya'ni uzrlilarga uzr berildi maqsad mo'minlardan jangga chiqmagan jangdan o'tirib olganlari bilan jang qilayotgan teng bo'lmaydi degan bo'lgan avval uzrlimi uzrsizmi farqi yo'q jangga chiqmadingmi hech qachon jangga chiqqan bilan tegmasan degan endi shu joyida amri maktum ko'zi ko'r bilamiz rasululloh orqasida shuni eshitib qolab aytganlarki menga uzur yo'qmi ruxsat kman deganlar keyin o'sha oyatni qo'shimcha qismi tushgan ekan uzrsiz bo'lib o'tirganlar o'shalar haqida gapirilyapti degan ya'ni ammo uzrli bo'lib o'tirganlar ular agar haqiqatdan jangga chiqish niyati bo'lsa ularda jangga chiqdi deb yozilaveradi uzrlari uchun shu bobda abbos jobir musobitlar hadisdan hadis kelgan bu hadis hasan sahih hadis endi savol tug'iladi olloh jalla shu amr ibn maktum ko'zi ko'rligini u kishi shu uzrini so'rashini biladi yaxshi u oyatni uzuri yo'qlar degan joyini nimaga shu birdan tushirib qo'yavermagan avvaldan nimaga illoki so'rayapti u sahobiy keyin tushyapti bu odamlarni ilmga qiziqtirish uchun va ularga keyin ruxsat kelganda shukrona qilishlari uchun avvaldan agar hamma narsa aytib qo'yaversa odamlar ilmga qiziqmay qo'yadi keyin ruxsat kelganda unga qattiq xursand bo'lib shukr qilmay qo'yadi o'zi bordiku avvaldan deydida endi menga yelka suyagini yoki bir taxtani olib kelinglar deganliklari ya'ni qur'on birinchi tushayotgan zamonda shunaqa narsalarga yozilnganku yelka suyagi hayvonlarni taxtalar varaq yo'q bo'lgan bo'lsa bu ham juda kam bo'lgan noyob ya'ni shunaqa narsalarga yozilib to'planib saqlangan ikkinchi bob babu majaa kishi jangga chiqib ota onasini tashlab ketsa bu ham ko'p kerak odamlar hozir ota onangni oyog'ini tagida jihod qil deydida haqiqatdan bor lekin qachon o'sha qachon ota onani yo'lida jihod qachon olloh yo'lida jihod ikkinchi bob o'qilgan bir ming olti yuz yetmish birinchi hadis abdulloh amr roziyallohu anhu aytadilar bir kishi abiy sallallohu alayhi vasallamni oldlariga kelib jihodga chiqishga izn so'radi rasululloh sollallohu alayhi vasallam alaka validan ota onang bormi dedilar u ha degandi de, fajahid bas o'shalarni yo'lida jijod qildi bobda hadis kelgan bu hadis hasan sahih hadis ularni yo'lida jihod qil degani ularni yo'lida bor kuchingni ayamay xizmat qil degani ota onaga qarshi jihot qil degani emas xizmatini qil ularni ammo mana badr ayni rohmaulloh umda kitobida aytganlar shu hadisni sharhida bu jihod farz ayn bo'lmagan paytda deganlar jihod farz ayn bo'lsa boshqa ulamolar ham aytgan hamma ulamolar aytgan ota onani roziligiga ham qarab o'tirilmaydi endi muammo o'sha farz ayn farz ay emas ekanligini aniqlashda agar holat kishiga qarab turgan bo'lsa bitta odam shaxsan kerak bo'lsa o'sha yerda farz ayn deyiladi işte. u odamga ota onani roziligiga qarab o'tirilmaydi agar holat bitta odamga qarab qolmagan siz borsangiz ham bormasangiz ham qizig'i yo'q masalan pul kerak yoki qurol kerak bo'lib turibdi odam shart emas bunaqa holatda ota onadan so'rash kerak albatta ota ona ruxsat bersa boriladi bo'lmasa borilmaydi endi <imitabiliyadu> bu yerda yana boshqa bir narsa bor bu jihod ammo hijrat unda umuman agar dinga tazyiq bo'lib turgan bo'lsa ota onaga qarab o'tirilmaydi sahobalar so, hammasi ham ota onasiga qaramay qochib kelgan abu bakrni aytdik qanday qaytib kelganlar keyingi bob uchinchi bob ba kishi bir o'zi bir sariya bo'lib jo'natilishi haqida sariya rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari bormasdan sahobalarni jo'natgan janglar degani endi ba'zan bitta kishini jo'natar ekanlar shu haqida hozir aytyapti termiziy bitta odam bir o'zi armiya bo'lib ketadi go'yoki ya'ni bir ming olti yuz yetmish ikkinchi hadis ibn jo'rayj aytadilar ati olloha va ati rasuli ulil amri minkum oyatini tafsirida niso surasining ellik to'qqizinchi oyati ollohga itoat qilinglar va rasuliga itoat qilinglar va o'zinglardan bo'lgan ish egalariga itoat qilinglar deganlar degan olloh taolo o'sha oyatni tavsirida aytyapti iji abdulloh ibn huzafa ibn qas ibn adi sahmiy roziyallohu anhuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir sariyaga askarga boshliq qilib jo'natganlar buni menga ya muslim aytib berdi sad sajubeu abbosdan deydilar temmizi aytadi hbu hadis hasan sahih g'arib hadis ibn jurij yo'lidangina rivoyat qilingan ya'ni xullas uqissa bor bu, bu hadisda asl tafsiloti abdulloh ibn qyis roziyallohu anhu rasululloh sallloh alayhi vasallam bir guruh askarlarga boshliq qilib jo'natganlar o'shanda u kishi yo'lda aytadilarki odamlarga rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga menga itoat qilishinglarni buyurdilar to'g'rimi deydilar ha deyishadi unda o'tin teringlar deydilar o'tin teradi ular keyin ana shu o'tin yoqinglar deydi yoqishadi endi ana shu yolovga kiringlar deydilar ki yani hatto ba'zilar kirmoqchi bo'ladi ba'zilar ushlab qoladi kirmanglar axir shu olovdan qochib o'zi rasulullohga ki iymon keltirdikku endi o'zimiz olovga kiramizmi oyog'imiz bilan deydilar keyin olov o'chib qoladi rasululloh salloh alayhi vasallami oldilariga ki kelishgach mana shuni aytib beradi sahobalar rasululloh alayhi vasallam o'shanda aytganlar agar kirishganda olovga qaytib chiqmasdilar undan deganlar chunki itoat faqat yaxshilikda deganlar ya'ni yuqoridagi oyatda aytilngan ollohga itoat qilinglar rasuliga itoat qilinglar va o'zinglardan bo'lgan ish egalariga itoat qilinglar degan oyat o'sha ish egalari boshliqlar davlat rahbarlari yaxshilikka buyursa itoat qil masiyatga buyursa itoat qilib ketaverma do'zaxga ke kir desa kirib haromni qil desa qilib islom bunaqa qilib qo'ydek ketaverishlikni podshohni ortidan xalqlarga buyurmaydi hech qachon hatto rasululloh mana shunga tioat qilasan degan bo'lsalar ham bir odamga o'sha odam shariat doirasida buyruq qilganda unga tioat qilamiz chunki aytyaptia mana shu abdulloh ufga itoat qilinglar deganlar lekin o'shanga ham agar masiyatda itoat qilishganda do'zaxga de kiradi deganlar o'sha olovdan qaytib chiqishmasdi deganda do'zaxga de kiradi degan endi boshqa odamlarga qo'yaverasiz o'zi umuman shariatni shesini ham bilmaydigan olloh rasulini umuman hukmini e'tirof etmaydigan podshohlar hukumatlar ularni hech ham valiy amriga itoat qiling degan mana bu oyatga tushirib hech ham itoat qilinglar ularga deyilmaydi o'zi oyatni o'zida ham ularga javob bor mingkum o'zinglardan bo'lgan valiy amriga deyapti kim boshiligig chiqib olsa itoat qilib ketaveringlar degani yoq o'zinglardan degani o'zimizga o'xshagan musulmon namoz o'qiydigan ollohni kitobi rasullini sunnati deydigan odamlar bo'lishi kerak ho'p endi hadis tushunarli ammo imom termiziy nima degan bobda bir kishi bir o'zi bir boshliq armiya qilib jo'natilinishligi degandilar bu hadis hozir qayerda bir kishi bir o'zi armiya qilib jo'natilinyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam abdulloh huzafani bir o'zlarini emas bir armiyaga boshliq qilib jo'natyaptilarku ana shuning uchun ulamolar bu hadisda imom qo'ygan termiziy qo'ygan sarlovhaga tushishligida ko'p bosh qotirishgan bu tushmaydi degan ko'p ulamolar imom termiziy qo'ygan sarlovhaga keltirgan hadisi illo bir ehtimol bor imom termiziy ehtimol o'shani nazarda tutgan bo'lishi mumkin rasululloh birinchi bir joyga askar jo'natib yuborgan bo'lganlar keyin orqadan amir abdulloh huzafani bitta o'zini jo'natib yuborganlar o'shalarga borib sen boshilik qil deb o'sha ehtimol agar sahih bo'lsa ana shunda imom termiziy aytgan gapga tushadi bu bordur, lekin bunga ham dalil yo'qda birinchi ular ketgandi keyin orqasidan bir o'zini jo'natib yubordi degan narsa yo'q endi shunaqa deb ruzur berilyatida termiziy shu bilsa kerakdir shunaqa rivoyatlar balkim bordir biz bilmagan deb lekin ochiq tushmaydi imom termiziy aytgan sarlavhaga ya'ni bundan ko'ra imom termiziy itoat o'sha amirga itoat yaxshilikda bo'ladi degan bir bob ajratganda ehtimol mana shu hadisga yaxshiroq tushardi allohu alam bizni fikrlashimizchada ammo muhaddislarni ko'p ilmi bor hadis haqida albatta bizga yetib kelmagan boshqa bir rivoyatlar bo'lgan bo'lishi mumkin o'shalarga suyanib shu hadisn shu yerda keltirgan ho'p keyingi bob to'rtinchi bobyuqoridagi masalaga javob beraylik o'zi uni hukmi nima ya'ni bitta odam bir o'zi armiya qilib jo'natilishi mumkinmi -um desa mumkin masalan rasululloh sollallohu alayhi vsallam xolidul xu'zaliy roziyallohu anhuga abdulloh unays roziyallohu anhuni bitta o'zlarini jo'natganlar holid huzali kofir bo'lgan holiaan bitta kofirga abdulloh unays roziyallohu anhuni bitta o'zlarini jo'natganlar u borib u kishi borib shu oi huzalini o'ldirib kelgan kallasini olib kelgan ana o'sha hadislarni bu yerda hozir keltirsalar ehtimol shu muvofiqroq bo'lardi n nima bo'lganda ham maqsadlari tushunarli xato <muchatau> ollohni kitobidan boshqa hamma kitobda topiladi alloh jalob oyatni o'zi aytgan buni agar ollohdan boshqadan bo'lganda ko'p ixtiloflar topardilar kitobda degan har qanday ollohni kitobidan boshqa kitobda chalkashliklar bo'ladi ya'ni to'rtinchi bob bab kishi bir o'zi safar qilishi makruhligi ya'ni bitta o'zi safarga chiqib olish qaytarilyapti hozir buni sharhlaymiz bir ming olti yuz yetmish uchinchi hadis imar roziyallohu anhu rasululloh solallohu alayhi vallam yani, agar odamlar yolg'izlikda men bilgan narsalarni bilganlarida edi kechqurun ulov mungan kishi bir o'zi hech qachon sayrga chiqmagan bo'lardi ya'ni odamlar kechqurun yurishda nima xatarlar borligini bilmaydi ana shuning uchun ha nima qilibdi ketdik nimadan qo'rqasan deydida bir o'zi chiqib ketaveradi uzoq safarlarga rasululloh aytyaptilarki agar men bilgan narsalarni bilganinglar deydi hech qachon bitta odam yakka o'zi kechqurun safarga chiqmasdi deganlar nima bo'ladi deyilsa birinchidan mana qarang yo'lda bir qaroqchi chiqadimi dushman chiqadimi qanday o'zizni himoya qila olasiz o'nta beshta bo'lib kelishsa qilichni ko'tarib hop ikkinchidan yo'lda bir korxol bo'lib qolsa sizga kasal bo'lib qolsangiz kim yordam beradi olloh asasin o'lib qolsangiz kim sizni yuvib kafallab ko'madi hayvonlarga yem bo'lib ketasiz o'sha yerda hatto bitta odam o'ligingizni ham tirigingizni ham bilmaydi keyi sizni keyin bundan tashqari inson xataridan hayvon xataridan tashqari jin xatari bor jinlar yakka odamga tarmashadi unga o'yin qilishadi arab diyorlarida sahrolarda g'ovul degan narsa ko'zga ko'rinadi ya'ni bir joydan shunday chiroq yoqib turgan narsa ko'zga ko'rinadi borsangiz yo'q yana uzoqda ko'rinadi yana borasiz hech narsa yo'q odamlar o'tiribdi olov yoqib deb o'ylaysiz ana yani shunday qilib sizni sahroni o'rtasiga olib kirib ketadi adashtirib qo'yadi hatto hozir shunday zamon rivojlangan taqdirda ham mana libiyani misrni sahrolarida har yil eshitasiz shunaqa bitta o'zi jipga minib sahrodan ketayotganlar yo'lni yo'qotib qo'yib sahroni o'rtasiga borib moshinasi botib qoladida o'sha yerda o'lib ketadi so'zsizlikdan telefonlar ishlamaydi hech kim bilan aloqa qilib bo'lmaydi ko'plari o'shalarni yozib qoldirgan narsalarda ko'rilgan nima uchun bu yoqqa borgan u sahroni o'rtasiga ana shu g'ovul adashtirgan uni g'ovul o'zi adashtiruvchi degani yo'lni o'rtasida chiroq bu yoqda yonayotgandek ko'rinadi bu yoqda yo'l bor ekan deb ketaverasiz sahroni o'rtasiga moshinangiz botib qoladigan joyga olib boradida o'sha yerda keyin qolib ketasiz o'ldirasiz bu jinlar insonga dushman ya'ni ana shuning uchun shunaqa qilib odamlarni sahroga olib chiqib o'ldirib yuboradi o'ldirmaydi to'g'ri lekin shu sabab bo'ladi shunga o'xshagan narsalarni aytganlarda agar odamlar ana yani shu men bilgan narsalarni bilganlarida edi de, yolg'izlikda nimalar borligini hech qachon bir ulov mingan odam kechasi bir o'zi sayrga chiqmasdi deganlar ho'p endi kechasi deyilganidan bu ba'zi ulamolar aytganki kunduz bitta o'zing chiqaver degani emas bitta o'zi kunduzi ham chiqish yaxshi emas baribir chunki baribir kech bo'ladida kech bo'ladiku baribir to'g'rimi odatda uzun safarlar bo'lsa hadis faqat kechqurun qattiqroq xatar borligi uchun shu kechqurunga qaytlangan deyilgan keyin shuningdek ulov mingan odam chiqmasdi deyilyaptiku deyil bu degani piyoda bo'lar ekan degani emas bu batariqa alo piyoda chiqmasin degani chunki ulov mingan odam odatda ulov bilan qochib qoladi xatardan ulov bilan tezroq yetib oladi bir joyga piyoda odam sudralib qayerga ham qochadi qayerga ham yetoladi ulov mingan odamki bir o'zi yurishidan qaytarilyapti piyadagi odam piyoda odam batareya qalo chiqmasin deyilgan bu bil ala attanbiana deyiladi bungaki qaytarilyapti bundan pastrog'i batareya qalo qaytariladi endi ulamolar aytishganki jihod safarlari ba'zan bundan mustasno bo'ladi misol rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni yakka o'zlarini masalan abdulohunay yuqorida aytdik boshqa sahobalarni ko'p o'rinlarda bitta o'zlarini yarim kechasi bo'lsa ham masalan huzayf roziyallohu anhuni yarim kechasi handaq jangida kofirlarni xabarini bilib kelishga jo'natganlar bu o'sha jihod safarlari bundan mustasno deyishgan xuddi shuniday hijrat safarlari ham iloji yo'q bunda zarurat bor chunki kechqurun ekan bir o'zim ekan deb qarab o'tirilmaydi chiqib ketilinadi bu ixtiyoriy safarlarda aytilyapti bir joyga shunchaki sayohatga ketyapsiz ziyoratga ketyapsiz tijoratga ketyapsiz bunaqa paytlarda bir o'ziz yurmang keyingi hadisda kunduzi ham boshqa paytda umuman bir o'ziz yurmaslik haqida kelyapti bir ming olti yuz yetmish to'rtinchi hadis arroki shayton bitta ulov mingan odam shaytondir ikkita mingan odam ikkita shaytondir uchta odam esa u musofirdir deyilgan ushbu hadis hasan sahih hadis deydilar termiziy ibmari hadisini aytayaptkan yuqoridagisi birinchisi o'sha hasan hadis hadis keyingisi ham hasan hadis deyapti ya'ni abdulloh amrni hadisi ya'ni shu amir ib shoi otasi bobosidan rivoyat qilgan hadis o ma'nosi nima degani buni bitta odam shayton ikkitasi ikkita uloq mingan bo'lsa ikkita shayton uchta mingan bo'lsa musofir ya'ni bitta o'zi ulogga minib yo'lga chiqqan odam shaytonga yim bo'ladi yuqorida aytganimizdek sahroni o'rtasiga olib chiqib sizni o'ldirib ketadi yoki adashtirib ketadi o'yin qiladi va shayton fitnasiga aldanishiniz ham masiyat qilishingiz ham oson bo'ladi bitta o'zi sahroni o'rtasiga chiqib olib hayolingizga kelgan ishni qilasizda hech kimni qo'rqadigan hech kimdan uyaladigan joyiniz yo'q degan ishngizni qilasiz yoningizda bitta birodaringiz bo'lsa o'sha paytda odam hech bo'lmasam ollohdan qo'rqmagan taqdirda ham ollohdan uyalmagan taqdirda ham birodaridan uyaladi o'shani riolasini qiladi iloji yo'q odam masiyatdan tiyilish uchun shunday qilish kerak illoki aollohdan qo'rqib qilmasang qilma bo'lmasam qilaver deyilmaydi odamlardan uyalib ham masiyatdan tiyilish kerak hech bo'mganda ikkita bo'lsa ham shunday chunki ikkita odam ham uni shayton aldash oson birinchidan ikkinchidan yuqorida aytgandek ikkita odam ham bir korhol bo'lib qolsa bir birovga yordam bir bir berolmay qoladi shuning uchun ikkitasini ham shayton deyilyapti ammo işte uchta bo'lsa ular rokib ulovlikdir ya'ni musofirdir deyilyapti ya'ni bir biriga yordam berib safar qilishga arziydi endi degani o'zi eng yaxshisi to'rtta bu o'tgan rivoyatlarda o'tdiku chunki ikkitasi bir joyga ketsa ikkitasi bir joyda qoladi uchta bo'lsa ham kam lekin har holda ikkita bittadan yaxshiroq ya'ni rokib degani uchta i̇şte odam bo'lsa rokib bo'ladi degani jamoat bo'ladi degani ya'ni shunda bir ularni jamoat deb musofir deb atasak bo'ladi ya'ni yana buni ma'nosini yani, sharhlaydigan sharh sunnat kitobida hadis keltirganlar musayyabdan shayton yahimmu bil isnayn fa kanu lam bihim sad yani. agar musofirlar um, bitta ikkita odam bo'lsa shayton ularga ham qiladi ya'ni tashlanadi ammo uchta bo'lishsa tashlanmaydi deyilgan yani. keyin yana bir ma'nosida xattobiy aytganlar sahroni <Sess> o'rtasiga bitta o'zi bo'lib chiqib olish shaytonni fe'liga o'xshaydi degan shayton shunaqa yakkalanib bitta o'zi ajralib chiqib oladi farishtalar ichidan shunaqa bo'lib chiqib oldiku bitta o'zi men sajda qilmayman deb ana shuning uchun buni shaytonga o'xshatilgan deyilgan ikkita bo'lsa ham shu endi uchta bo'lsa jamoatga aylanadi kuch birlikda deyilgan ya'ni ho'p mana shu yerda to'xtaymiz keyingi bob yolg'onga jangda ruxsat berilganligi haqida ekan inshaalloh bir ming olti yuz yetmish beshinchi hadisdan davom ettiramiz الله اعلم